Salom, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'rayotganingizda kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Bugun siz bilan koronavirus va uning asl kelib chiqishlari haqida gaplashamiz. Deyarli 10 yil davomida olimlar halokatli yangi virus manbaini Xitoyning eng baland tog'lari va eng chekka hududlaridan izlab kelishmoqda. Ular nihoyat Shitao ko'rshapalaklar g'oridagi virusning asosini topishdi. Ushbu virus o'tkir nafas olish sindromi epidemiyasini keltirib chiqargan koronavirus hisoblanadi va albatta 2003-yilda sodir bo'lgan SARS virusi. Viruslar tojga o'xshagan mayda oqsil bo'lakchalar bilan qoplangan bo'lib, u korona lotincha so'zdan olingan. Bugunga kelib esa yuzlab ma'lum bo'lgan koronaviruslar mavjud bo'lib, ularning 7 tasi odamlarga yuqadi va kasalliklarga olib kelishi mumkin. SARS-CoV koronavirus SARSni, MERS-CoV esa MERSni keltirib chiqargan va SARS-CoV COVID-19 kasalligini keltirib chiqardi. 7 ta koronaviruslardan 4tasi shamollashga olib keladi va ular burun va tomoqning yengil yoki o'ta yuqumli infeksiyalari bo'lishi mumkin. Ikkita turdagi koronalar esa o'pkaga yuqadi va yanada jiddiy kasalliklarga olib keladi. COVID-19 ni keltirib chiqaradigan 7-tinchisi har birining xususiyatlariga ega bo'lib, u osonlik bilan tarqaladi, ammo o'pkaga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Kasallangan odam yo'talganda virus o'z ichiga olgan tomchilar tashqariga tarqaladi. Virus yangi odamga burunlar yoki og'ziga kirganda yuqishi mumkin. Koronaviruslar yopiq joylarda keng tarqalib, odamlar bir-biriga yaqin bo'lgan joylarda yana ham bu hol tezlashadi. Sovuq ob-havo virusni quritib yubormaydi, ya'ni virusni uzoq vaqt yashash uchun sharoit yaratib beradi. Quyosh nurlari albatta virusga zarar yetkazishi mumkin. Ushbu mavsumiy tafovutlar esa virus uchun juda katta ahamiyatga ega. Ammo hali hech kim yangi virusga qarshi emlanmaganligi sababli potensial kasallar soni shunchalik ko'pki, uni tarqatish uchun ideal sharoit kerak emas. Organizmda oqsil shpiklari hujayralarga joylashadi va ular bilan birlashadi. Virus kasal hujayraning texnikasini astoydil o'rganadi va o'z genlarini ko'paytiradi. Koronaviruslar o'z genlarini RNK da saqlaydilar. Barcha viruslar RNK yoki DNK viruslari hisoblanadi. RNK viruslari genlari juda ham ko'p, demak ular ko'plab odamlarga yuqadi va shu kasallarda tez ko'payadi. Umuman olganda RNK viruslari tekshiruv mexanizmiga ega emas, DNK viruslari esa bundan mustasno. Shunday qilib, RNK virusi ko'payganda mutatsiyalanish ehtimoli albatta ko'p bo'ladi. Ushbu mutatsiyalarning ko'p foydasiz, ba'zi bir hollarda o'ta zararli bo'lishi mumkin. Ammo ba'zi mutatsiyalar virusni ba'zi muhitga ko'ra yaxshiroq moslashtiradi. Xuddi eng yaxshi mezbon turiga o'xshaydi. Epidemiyalar ko'pincha hayvonlardan odamga yuqganda ro'y beradi. Bunga sabab RNK viruslaridir. Ebola, Zika va SARS epidemiyalari va albatta COVID-19 pandemiyasi. Bular odamlarda bir marta sodir bo'lganligi sabab virus hali ham mutatsiyaga uchraydi. Shunda ham ular odatda yangi virusni yaratish uchun yetarli emas, lekin asl nusxasini o'zgartirish uchun yetarli. Koronaviruslar ko'pgina RNK viruslardan bir necha muhim farqlarga ega. Ular eng katta, ya'ni eng ko'p genlarga ega hisoblanadi. Bu zararli mutatsiyalar uchun ko'proq imkoniyat yaratadi. Ushbu xavfga qarshi turish uchun koronaviruslar o'ziga xos xususiyatga ega. Ko'paytirish xatolarni tekshiradigan va xatolarni tuzatadigan ferment. Boshqa RNK viruslarga qaraganda sekinroq mutatsion tezligi bilan bu koronaviruslar ancha barqaror hisoblanadi. Bu jiddiy ko'rinish bo'lsa-da, sekin mutatsiya darajasi aslida istiqbolli belgidir. Ularni qurolsizlantirish haqida gap ketganda, infeksiyadan so'ng immunitetimiz mikrobni taniy oladi va agar ular tez bizga yana yuqsa, ularni tezroq yo'q qila oladi. Shuning uchun ular bizni ortiq kasal qila olmaydi. Ammo mutatsiyalar virusni bizning immunitetimiz tizimiga notanish qilib qo'yishi ham mumkin va shuning uchun kurashish qiyinroq bo'lishi mumkin. Shuningdek, ular virusga qarshi dori-darmonlarni va vaksinalarni ham samarasiz qilib qo'yish imkoniyatiga ega. Shuning uchun bizga har yili grippga qarshi yangi vaksina kerak bo'ladi. Gripp virusi shunchalik tez o'zgaradiki, yangi shtammlar doimo paydo bo'lib turishi kerak. Koronaviruslarning sust mutatsion tezligi degani bizning immunitet tizimlarimiz, dorilar va vaksinalar infeksiyadan keyin ularni uzoqroq vaqt davomida taniy olishi mumkin deganidir. Koronavirus uchun haligacha tasdiqlangan davolanish yoki vaksina topilmadi. Va shamollashga qarshi vaksinalarga unchalik yaxshi e'tibor berilmagan, chunki olimlar SARS va MERS uchun davolash usullarini ishlab chiqishni boshlagan bo'lsalar ham, yuqumli kasalliklar ushbu davolash klinik sinovlar tugashidan oldin tugagan, shuning uchun hamma izlanishlar to'xtatib qo'yilgan.
Biz boshqa hayvonlarning yashash joylariga tajovuz qilishda davom etarkanmiz, odamlarga yangi koronavirus paydo bo'lishi albatta muqarrar. Ammo agar biz ushbu noma'lum holatlarni o'rgansak, bu albatta halokat bilan tugamagan bo'lardi.